Ana akalar. Bu kaptarlar sizdanmi, aka? Kimdan? Kimdan, aka? Egasi telefon bilan. Ha, egasi telefon bilan. Qancha deyapsizlar bularni, aka? 150 ming jupi. Jupi 150 ming so'm ekan. Ha, ko'raverasizlar. Hamma yo'q. Kaptar ideal, yaxshi. Jarayon tasvirlab beraman. Nima gaplar? Yo'q, masalan, ertaga dum bosib, Savdolar. tomga qo'yib oladigan bo'lsa, olib beraveradi. Nechta qildi? Dum bo'lsa qanaqa bo'laman? Hava kelishdi. Ha, aptaga qo'yib yuboraman. Kecha Hali kelishmadi. kecha zo'r o'zim ko'chadim, bugun mana sotadi. Qaysimga qo'yasiz Instagramga? Gruppaga, aka. Maqsagamni oldim, qizillar olaman. Bundan borligini ko'rib Xudo xohlasa, yo'q, yo'q, gruppa aka, u joylar qilib yuboriladi. qoldim.